ikki o'g'il, ikki qizni o'tasib ularni. Mana. Mana qaytarib berasiz. Qaytarib. Uni o'zim bilaman. Uni o'zim bilaman. Keling, keling. Uni o'zim. Har bir kiyovni ko'ray, har bir kiyovni shundaylaydi. Kiyovni ko'ray, qanima? Qani? Video ko'l, mana video ko'l, kiyovni video ko'l. Emin shundaylaydi. Kiyovni ko'ray. Qani kiyov? Ana qara ya. Ana qara. Ana qara. Aha. Ana. Kishga borsa qaytar, bilmaydi. Kiyov qilma qilmaydi. Ana qara. Kiyovni qaytar olmay. Duvar bosin qara bilasiz. Bobirjon ham baxtli bo'lsa shu uyda katta-katta to'ylar bo'lsin. Nasib bo'lsa kelasi yil o'g'il qizlarni sochalar to'yiga, beshik to'yiga kelinglar. Ikki qiz, ikki o'g'il ota-onasi. Kuyov ishini qila olmaysizmi? Sen baka o't, uyolmaysan baka kel. Ketamiz. 20-siga aytib qo'yadi, hamma bor. 20-siga to'y xudo olasa, taylinoma qilaymi yo shartmas? Shartmas, shartmas. Otadan qo'lniki. Otadan qo'lniki. Bo'ldi endi. Mana, shoxi, yana 20-siga. 20-siga, 20-siga.